بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. La ilaha illallah Muhammedun Resulullah. Ahli müminler ve Müslümanlar. Hammalaringni kirib keladigan bayramlaringizdan tabriklayman. Har bir xonadonga Alloh taolo fayzu baraka bersin. Amin ya robbil alamin. Müminler, mana shu Eidga yaqin, bayramga yaqin ko'p bizda akalarimiz, ukalarimiz, opalarim va singillarim sartaroshxonaga borishadi. Sochlarini chiroylikkina qilishib, qaltalashib, alhamdulillah. Buni hech qanaqa bir yomonligi yo'q, alhamdulillah. Kimlar tirnoqlarini olishadi? Alhamdulillah. Hamma aytki chiroylikkina o'zini chiroylikkina qilishga tayyorligini ko'rsatadi. Mashalloh tabarakalloh. Lekin bitta savol tug'iladi. Odamlar sochlarini va tirnoqlarini hamma joyga tashlab yuboradi. Buni hukmi nima? Odam o'zidan chiqqan sochlarini va tirnoqlarini hamma joyga tashlash kerakmi? Kimlar musiqaga tashlab yuboradi? Kimlar suvga oqizdirib yuborgin deydi? Kimlar irim-jirib olib qabristonga borib tashlab yuboradi? Yo'q. Ahli mu'minlar, musulmonlar ulamolarning gapi aytganday, bu sunnatdan, sunnatdan emas, vallohu alam. Asli, afzali musulmon kishi o'zini sochini ko'mish kerak va tirnoqlarini ham ko'mish kerak. Qaysi joylarga ko'mish kerak? Shunaqa joylarga ko'mish kerakki, ya'ni hayvonlar, ya'ni bovul qilmaydigan joylarga ko'mish kerak. Ya'ni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam haj qilgan paytlarda va umra qilgan paytlarda Rasulullohimizning sochlarini berganlar. Rasulullohimiz sallallohu alayhi vasallam ko'mganlar va boshqa sahobalar ham. Vallohu alam, Allohning ilmi bizdan ham kuchliroq. Vallohu alam, lekin olimlarda, ahli salaflarda va ko'p ahli sunna va jamoat sunniylarda fatvosiki, mu'minlar sochlarini ko'msin afzalroq degan va tirnoqlarini. Nima uchun ko'mish kerak? Chunki ko'p sehrgarlar odamlarning sochidan foydalanadi va ko'p sehrgarlar insonlarning tirnoqlaridan foydalanadi. Shunaqa joylarga ko'minglarki, ya'ni subhanalloh, ya'ni odamlar yurmaydigan joyga, ya'ni toza joyga ko'mishlik bu yaxshi, bu afzal. Kim bilmasa, bilmagan akalaringa va ukalaringa yetkazdiringlar. Endi odamlar hayron qolishadiki, biz sartaroshxonaga boramiz, ular bizni sochimizni nima qiladi? Ular nima qiladi? Vallohu alam. Lekin afzali, agar ko'nglaring g'ash bo'layotgan bo'lsa, sartaroshxonachidan sochlaringni olib, o'zlaring boshqa joyga ko'minglar. Va ko'p joyda odamlar kelib surishtiradi. Men eshitdim, ko'rdimki, soch sotib olamiz deydi. Sochlaringni sotmanglar. Unda ko'ra afzali sochlaringni ko'mib qo'yinglar. Hurmat bilan Baxtiyor. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah. Ha mu'minlar, mana shu soch bilan tirnoqni shunaqa joyga ko'mish kerakki, ya'ni kuchuk yurmaydigan joyga, mana xos chuqurgina kovlab, agar shunaqa unaqa joylarga tirnoq bilan sochlarni ko'msalaring juda ham afzal bo'ladi. Alhamdulillah. Ya'ni qancha sochlar shunaqa joylarda ko'milsa, hech kimga zarar bo'lmaydi. Ko'mish juda ham afzal. Tirnoqni ham ko'mish kerak. Ha mu'minlar, mana shu afzal. Ko'minglar. Valloh, sizlarga foydasi bor inshaalloh. Hech qachon tashlamanglar, ko'minglar. Hurmat bilan Baxtiyor. Fi amanillah. Assalomu alaykum va rahmatulloh.